والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى يجعل الحمد سنة وبسن mana shu joyda Alloh taolo o'zini baytida siz bilan bizni jamlashga nasib qildi va Allohning kalamini o'qishlikka o'rganishlikka Alloh taolo tavfiq berdi. Xuddi shunday bizni dunyoda jamlagandek Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurida Firdavs jannatida birga bo'lishimizni nasib qilsin. Amin. O'tgan safargi suhbatimizda sizlar bilan Nuh alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'ldik. Nuh alayhissalom qissasida mana u kishini qalbiga qanchalik shafqatli, qanchalik sabrli, qanchalik rahmli ekanligini ko'rdik. Nuh alayhissalom o'zining qavmini iymonsizligidan Alloh taolo vahiy orqali nomus qilgandan keyingina da'vatni to'xtatdi. Ungacha ana shu 950 yil umr ko'rgan bo'lsa, undan ana shu qismini o'zini qavmini da'vat qilishlikka, umrini da'vatga sarf qilgan bo'ldi. Faqat Alloh taolo tomonidan shu kungacha iymon keltirgan ulardan boshqa hech kim qavmidan iymon keltirmaydi degan mazmunda oyat nozil bo'lgandan keyin o'zini qavmini duoibat qildi. Nuh alayhissalom qissasidan oladigan xulosalarimizdan biri shuki, Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasini albatta boyib qo'ymas ekan. Yoki albatta kambag'al qo'ymas ekan. Ya'ni insonlarning tushunchasidagi yaxshi hayot bu albatta to'kin soching farona hayot, yomon hayot bu ana shu qo'lini qisqa bo'lishligi, rizqini kalta bo'lishligi emas ekan. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasiga avvalambor iymon degan ne'matni beradi. Chunki siz bilan biz, ya'ni insonlar o'rganib qolgan o'lchov shuki, Alloh qaysi bandani yaxshi ko'rgan bo'lsa, zuvalardan katta qilib uzib qo'yadi degan tushunchamiz bor. Agar insonning hayotini, insonning qadrini zuvalasi bilan o'lchaydigan bo'lsak, Allohga umuman osiy bo'lgan, balki kofir bo'lgan, Allohga shirk keltirgan odamlarning dunyoviy hayoti mo'minlar bilan ba'zida ko'p bo'layotganligini, afzal bo'layotganligini ko'ryapmiz. Ya'ni insonning qadri u dunyo matosi bilan o'lchanmas ekan. Insonning hayoti, insonning qadri Alloh taolo tomoniga bo'lgan ibodati, taqvosi bilan, iymoni bilan o'lchanadi. Inshaalloh bu yerda o'tirganlarda hammasining narxidalar. Chunki Alloh taolo la ilaha illalloh degan kalimani berdi va mana shu kalima asosida yashashlikka izn berdi. Birodalar, qadriga yetaylik bu narsani. Chunki qavmlar o'tgan ekan, 950 yil payg'ambar ichida bo'lib turib, qo'shnisi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, otasi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, la ilaha illalloh degan kalimani hatto farzandiga bermagan ekan. Ya'ni bizdagi ne'matning qadrini Alloh taolo shunday bir balat qildi. Alloh taolo marhamat qiladi: "Va ista'azana robbukum la in shakartum la azidannakum." Agar men sizlarga bergan ne'matimni shukrni ado qilsanglar, men ne'matimni ziyoda qilib beraman. Davomida astagfirullah va la in kafartum inna azabi lashadid. Agar shu ne'matlarimni shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq bo'ladi marhamat qilgan. Alloh taolo shokir bandalardan qilsin. Mana bugungi qissa inshaalloh mana Nuh alayhissalomdan keyin yashab o'tgan Hud alayhissalomning qissasi bo'ladi. Hud alayhissalom. Alloh taolo yer yuzini suv bilan g'arq qilgandan keyin kemada Nuh alayhissalom bilan qolganlarni yer yuzida davomiy yashasdi. Va aytdik, ana shu kemaga eng oz rivoyatlarda 10 ta odam Nuh alayhissalom iymon keltirdi, ko'pida 80 ta odam deyiladi. Qaysinisi to'g'ri bo'lgan holida ham Alloh taolo faqat kemaga chiqqanlardan Nuh alayhissalomning zurriyatini ko'payishligini iroda qildi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi: "Va ja'alna zurriyatahum humul baqin." Faja'alna zurriyatahum humul baqin. Biz uning ana shu Nuhning zurriyatini boqiylardan qildik. Shuning uchun insoniyatning ikkinchi otasi Nuh alayhissalom deb aytiladi. Nuh alayhissalomning mana 3 o'g'li bo'lgan dedik: Som, Ham va Yafish. Mana bu qancha qismlarga bo'lganda arablar va Banu Isroil Som zurriyatidan va hokazo. Mana ana shu Somni Nuh alayhissalomning 3 ta farzandidan bittasi bo'lgan Somni zurriyatidan Hud alayhissalom mana dunyoga keldi. Hud alayhissalomning bir shajarasiga qaraydigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi: Hud ibn Abdulloh, ibn Rabah, ibn al-Jarud, ibn al-Ad, ibn Aws, ibn Iram, ibn Som, ibn Nuh. Ya'ni Nuh alayhissalom Hud alayhissalomning 7-chi bobosi bo'lyapti. Mana bu insonlardan ana shu yillar 800-700 yil yashagani hisobga oladigan bo'lsak, o'rtada allaqancha vaqt o'tgan bo'ladi.
Mana Nuh alayhissalomning qavmi Od qavmi deb mana Qur'onda zikr qilindi. Od qavmi mana yuqorida sajrasiga qaraydigan bo'lsak, Jarud ibn Od ibn Avs ibn Irom. Hud alayhissalomning qavmi Od qavmi ham deyiladi va Irom ham deyiladi. Irom zatul aymad deydi Alloh taolo. Od qavmi Ahqof degan joyda yashagan. Shuning uchun Qur'onda ana shunday bir sura karimaning nomi Ahqof deb nomlanadi. Ahqof degan so'zning ma'nosi qumdan iborat tepali, ya'ni qum tepali degan ma'noda. Bu Od qavmi yashagan, maskan tutgan joy hozirgi kundagi Yamanda Ommon va Hadramat oralaridagi dengizga tutashgan joy, ya'ni Shihr deb nomlanadi. Astagfirullah va zikur axa adi iz anzara qawmahu bil ahqaf. Mana shu Qur'onda Od qavmining birodarini eslanglar, albatta o'zini qavmini ana shu ahqofda ogohlantirgan edi. Od qavmi. Astagfirullah alam tara kayfa ta'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad deydi Alloh taolo. Ya'ni ularda qavm qaytib yaralmadi deydi. Tarixda yashayotgan qavmlar ichida Od qavmiga o'xshaganini Alloh taolo qaytib yaratmadi deb aytadi. Ularda nimasi boshqalardan oshiqcha deydi. Nimasi bilan bu boshqalarga o'xshamadi. Od qavmi uy qurishlikda, sanoatda nihoyatda mohir bo'lishgan. Ularda o'zi yashaydigan joylari chodirlarida dengizda bo'lib yashaganligi uchun chodirda yashashar edi, lekin quvvat ko'pligidan, pulni ko'pligidan, bekorchilikning ko'pligidan tog'lar ustiga qasrlar qurishar edi. Ya'ni o'zi sohilda bo'lib yashashligiga qaramasdan, bu insonda pulga ketganligi, haddidan oshganligiga bir ishora. Ya'ni ba'zi bordi-yu, biroq terisiga sig'may qo'yganligini ko'ramiz. yo gapirayotgan gapidan yoki bosayotgan qadamidan haddidan oshayotganligi ko'rinadi. Bu ana shu haligi semizlikni qo'y ko'tarib deymiz-ku. Bu qavm ana shu semizlikni ko'tara olmay qolgan. Agar soddaroq aytadigan bo'lsak. Od qavmi sanoatda, ana shu ishlab chiqarishlikda, uy qurishligida taraqqiyotga erishgan qavm edi. Hattoki Od qavmini yetgan darajasini ba'zi bir rivoyatlarda bir muborak endi albatta bu ko'chalaridagi g'ishlari bittasi kumush, bittasi oltin bo'lgan degan rivoyatlar ham bor ekan. Allohu a'lam. Ya'ni hozirgi kundagi shu 2 metrda pastda bo'lgan odamlarning g'ishini taxminan raqamini bilamiz. Endi shu bir 50 metr yoki 60 metr bo'lgan odamning g'ishini tasavvur qilaylik, shuni oltindan bo'lishini va butun mahallaning g'ishi kumush yoki oltindan bo'lgan faraz qilaylik. Alloh taolo jamiki ne'matlarni Od qavmiga in'om qiladi. Lekin Od qavmi shukr qilishganida Allohga osilik qiladi. Shahar ko'chalari hatto keng bo'lgan. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad ya Alloh taolo. Ya'ni o'lkalarning ichida, xalqlarning ichida bundan qatib bo'lmagan edi. Od qavmi arablar edi. Od qavmi arab bo'lgan. Rasul alayhissalomning millati arab bo'lgan. Arab tilida gapirishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahih hadislarda Abu Zar G'iforiga aytadi: "Minkum arba min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyyuka ya Abu Zar." Payg'ambarlardan 4tasi arab bo'lgan dedilar. Ya'ni biz bilamiz, payg'ambarlar arablardan faqat bitta payg'ambar chiqqan deb bilamiz. Shundaymi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda sahih hadis 4ta payg'ambar arab bo'lgan deydi. Hud, Solih, Shuayb va sizni payg'ambaringiz ey Abu Zar dedi. Mana shu o'rinda o'zina bir aniqlik qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ismoil alayhissalom mana payg'ambarimizni otasi hisoblanadigan bo'lsa, bobolaridan hisoblanadigan bo'lsa, arab bo'lgan emas. Kan'oniy bo'lgan. Lekin qayerdan payg'ambarimiz arab bo'lib qoldi? Ismoil alayhissalomgacha yashagan arablarni arab arida deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlarga aralashmagan toza arablar. Ismoil alayhissalomdan keyin arablar arab musta'rida deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlar bilan aralashgan arablar deyiladi. Mana Ismoil alayhissalomning otasi Ibrohim alayhissalom Hojar ona bilan go'zalik paytida Makkaga tashlab ketadi. U paytda mana Makkada hech narsa bo'lmaydi, tarixni yaxshi bilamiz. Ka'batullohni o'rniga tashlab ketadi va Zamzam suvini Alloh taolo Hojar onaga mukofot qilib beradi. Mana eslasak, Ibrohim alayhissalom Hojar onani ana shu o'zining bolasi bilan tashlab ketayotganda, subhanalloh, Ibrohim alayhissalomning hayoti boshdan oxirigacha ibrat. Bekorga Abul Anbiyo emas.
payg'ambarlarga darajasi belgilanganda Muhammad alayhisalomdan keyingi o'rinda egallagan kishi bu Ibrohim alayhisalom bo'ladi. Ibrohim alayhisalomni Alloh taolo har xil imtihon bilan sinadi. O'zini qurbon qilganda, o'tkazganda hasbunalloh deb turaverdi. Oilani qurbon qilganda shetilganda ko'rgan Ismoil alayhisalomni Makkaga borib tashiganda labbayk deb javob berdi. 85 shetilganda ko'rgan bolasini. U 3 ta qizdan keyin bitta o'g'il yoki 4 ta o'g'ildan keyin bitta qiz emas. Ana shu o'g'lini so'y deganda ham labbayk deb javob berdi. Va Ibrohim allazi g'affa dedi Alloh taolo. Bu vafo qilgan Ibrohim edi deydi. Alloh qanaqa imtihon bergan bo'lsa Ibrohim alayhisalom labbayk deb ijobat qildi. Inna hada lahu al-bala'ul mubin deb imtihonini. Bizi boshimizga har xil imtihon kelsa, boshimizga bir balo kelib qoldi, qiyinchilik kelib qoldi deb turib, o'zimizni o'lchayimiz bilan katta musibat keldi deb o'ylaymiz. Lekin Ibrohim alayhisalomning o'g'lining so'ygan degan buyrug'ini Alloh taolo aytdi, bu ochiq balo edi deb Alloh aytgan baloligini. Lekin shu imtihondan o'tgan. Ana shu o'g'lini Makkaga tashlab ketganda onasi bilan mana Zamzam suvini Alloh taolo ularga mukofot qilib berdi. Eslaylik, Ibrohim alayhisalom o'g'lini xotini bilan tashlab ketayotganda Hozir ona orqasidan osilib oldi. Ibrohim tashlab ketasizmi shu yerga dedi. Erini payg'ambarligini yaxshi bilardi. Indamasa Ibrohim alayhisalom ketaverdi. Tashlab ketasizmi? 2 marta so'radi, 3-marta so'raganda, "Yo, Allohning buyrug'imi bu?" Hozir ona shunday so'raganda, Ibrohim halilloh ha, Allohning buyrug'i dedi. Shu o'rinda Hozir ona erkaklardan ibrat beradigan so'zni aytadi. Unda biz qoldik deydi. Izan lam yuzayyan Alloh. Alloh bizni zoya qilib, endi sharqqa qaytib ketadi. Payg'ambarda buni ayolan shunga loyiq. Mukofot qilib Alloh nima qildi? Zamzam suvini berdi. Ana shu Zamzam suvini so'tilganda mana Ismoil alayhisalomda arablarga aralashgan tarixi, arablarda asl vatani Yaman hisoblanadi. Yaman. Yamanda ana shu katta suv to'g'oni buzilib ketib, suv yo'q bo'lib qolganligi sababli bir qancha arab qabilalari Arab jazirasi bo'ylab suv qidirib yuradi. Hozir ana Ismoil alayhisalom bilan o'zining bola bilan ana shu Makkada Zamzamda suvni so'tirgan paytda Jurhum arab qabilalaridan Jurhum qabilasi kelib hozir onadan izn so'rab mana shu joyda Makka shahri barpo bo'ladi. Mana arab qabilalari Ismoil alayhisalomga qadar mana Od qavmi, Samud, Jurhum, Umay, Madiyan, Qahton qabilalari. Bular aralashmagan, arida bo'lgan arablar. Ya'ni arablardan ham payg'ambar bo'lgan ekan. Bu sahih hadisda keladi. Ismoil alayhisalom mana shu Jurhum qabilasidan uylandi, shularga aralashdi, arablarda eng fasoqatli so'zlaydigan kishiga aylandi. Alloh taolo so'zlatdi. Muhammad alayhisalomga ana shu kalamdagi so'zdagi fasohati Ismoil alayhisalomdan hisoblanadi. Demak, Hud alayhisalomning millati nima ekan? Arab bo'lgan ekan. Minhum arba'a min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyyuka ya Abazar. Ulardan 4 ta arab bo'lgan payg'ambarlardan. Hud, Solih, Shuayb alayhisalom Musa alayhisalomga qaynota bo'lgan. Uni yerga gaplashamiz bilan inshaalloh. To'g'ridan keyin insoniyat ana kemana to'xtagan joyi Turkiyaning shimol janubida Shom tomonda ko'paydi. Shu joydan Arab jazirasiga, Falastinga va boshqa joylarga yoyildi. Od qavmi jaziraning janubiga yetdi. Ana shu yerga borib yashashgan. Odamlarning hammasi Hud alayhisalomning zamonigacha tavhidda bo'lishgan. Mana Hud alayhisalomda Nuh alayhisalomga olib boradigan bo'lsa shajarasini. Ibn Abdulloh, Ibn Rabah, Ibn Jarud, Ibn Os, Ibn As, Ibn Iron, Ibn Som, Ibn Nuh. Ya'ni 7-8 ta avlod almashyapti. O'rtacha 500 yildan bo'lgandan 4000 yilga boradi. 4000 yil odamlar nimada bo'lgan? Tavhidda bo'lgan. Alloh taolo payg'ambarlarni qachon yuborgan? Zino ko'payganini yubormagan ekan. Aroq ko'payganini yubormagan ekan. Shirk ko'payganini yuboradi. Chunki bu gunohlar gunoh kabira shubhasiz, lekin Alloh xohlasa kechiradigan gunoh. Kechiradigan gunoh. Bir odamning benamoz bo'lishligi og'ir gunoh. Bir odamga harom tajovuz qilayotganligi og'ir gunoh. Lekin shirk emas. Innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh shirkdan boshqa gunohni xohlagan bandasi uchun kechiradi deb marhamat qiladi Qur'onda.
Zamonlarda o'tishi bilan shayton degan layn Allohdan ilmaslikka xatogan edi. Yana vasvasa qildi. Ana Nuh alayhissalomning qissasida o'tdik. Shayton qanaqa qilib insonlarning hayotiga shirk olib kirdi. Bir dam gaplarida mana bu ibodat qilinglar degani yo'q. Nima qildi? Ana shu aytilgan 5 ta kishi, solih kishi. Ismini esdan chiqarmaslik uchun dedi. Wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala su'an wala yaghus wa yauq wa nasra. Shu 5 ta odam solih odamlar edi. Kelayotgan odamlarni esdan chiqarmaslik uchun shu odamlar o'tirib nasihat qilgan joylarda shularga nom va nom qo'yamiz dedi. Juda chiroyli so'z bilan kirib kelyapti. Ularni dedi toshi, yovuzli daraxti yoki bo'lmasam yovuzli do'ngligi deb turib, ana shu 5 ta odamni nomi bilan 5 joyda nomladi. Shayton sekin-sekin yo'lini qo'yadi. Birdaniga emas. Chunki bu Alloh taolo aytgan qonuniga, tabiatiga zid ekan. Bu narsani birdaniga bir tomonga burib yuborish sekin-sekin bo'lar ekan. Hatto shayton buzish sekin-sekin qilgan. Ana shu 5 ta kishilar kimligini bilgan qavm tiriyada ibodat qilishmoq ularga. Ana shu joylarda sayr o'tkazishdi, ularning gaplarini eslashdi. Endi ana shu 5 ta kishini tanigan qavm o'lib ketgandan keyingi kelgan qavm ilmdan bexabar qoldi, keyin shayton kirib keldi. Bilasizlarmi? Ota-bobolarlar bu yerda nimaga sayr qilib, nimaga qo'y so'yib, nimaga to'planishardi. Ular mana shu toshga yoki daraxtga yoki do'nglikka sig'inardi dedi. Xulosalari birodarlar, shayton buzishlikda sekin-sekin ketyapti. Hadisda inna hada dinamatin qawul fi din. Bu din dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sahih hadis. Mustahkam og'ir din. Sekinlik bilan kirib keldilar bunga deydi. Innal mundatta ma ardan qata va la bahran abqa. Zero oqda tinimsiz shoptirayotgan chavandor tezroq yetyapti, na manziliga yetadi, na oqda qoladi. Musulmonchilik asta-sekin. Eskilarimiz oyat hadisdan xabari bo'lmagan bo'lsa, mana shu oyat hadisdan Allohning xulosalarni tushungan ekan shekilli-da. Shuning uchun asta-sekin deb qo'yishgan ekan. Biz endi hozir ikkita narsani o'rgan vaqtida kattalarga gapirmay qo'yganmiz, yoshlar. Nuh alayhissalomdan keyin butlarga ibodat qilgan mana shu qavm Od qavmi bo'ldi. Alloh taolo bu Od qavmiga ana shunchalik bir taraqqiyotdan tashqari ulkan jismlarni bergan edi. Bo'ylari uzun bo'lgan, badanlari oq bo'lgan, baquvvat bo'lgan. Biz Od qavmi haqida gapiryapmizda, biz Odam alayhissalomni eslashimiz kerak. Bo'yi qanaqa edi? Ma'rama zalal xalqu yanqusu min zurriyat dedi Rasululloh. Ana shu Odam alayhissalom bo'yini 60 metr yaratdimi? Ana shu kundan boshlab dedi Rasululloh, insoniyat kichayib boradi dedi. Bari 20 metr kichayganda ham 40 metrli odam bo'lyapti ular. Jismiga metrlar berib qo'ydik. Bir odamning bilagida shunday ko'proq quvvat paydo bo'lsa, o'zini tuta olmay qolyapti. Cho'ntagida tutursan bo'lib qolsa, o'zini bilmay qolyapti. Mana bu qonni havodan xabar olaylik. Bizdan necha metr bo'yidagi baland bo'lgan, bizdan dunyoda qancha ko'p bo'lgan, lekin Allohga bergan ne'matiga shukr qilmaganda oqibati nima bo'lganligini ko'rishimiz kerak. Boshqa qo'ysalar bo'lardi. Haliga soqotganlar bo'lsa, o'tirib qo'yaylik. Sabab naqa havo yetmay qolyapti. Subhanalloh, bu insonni tabiatini ko'ringki, bozorda, guzarda o'tirib olamiz. Ozgina sabr qilaylik, chunki Allohga yo'lda o'tiribmiz inshaalloh. Alloh taolo Qur'onda Od qavmini Hud alayhissalom ogohlantirganligini zikr qiladi. Astagfirullah va zikru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh va zadakum fil khalqi basta va zikru ala Alloh la'allakum tuflihun. Bu Hud alayhissalom o'zining qavmiga aytadi. Eslanglar, Alloh sizlarni Od qavmini Nuh qavmidan keyin, Nuhdan keyin yer yuziga hukmron qilgan edi. Va sizlarni jisminglarni katta qilgan edi, sizlarni baquvvat qilgan edi. Allohning ne'matlarini eslamaysizlarmi? Shoyat najot topsanglar, shoyat omon qolsanglar. Od qavmi ana shu davrdagi odamlar ustidan hukmron qavm bo'lgan. Ularning taraqqiyotini yetganligini Alloh taolo mana Hud alayhissalomning tili bilan tasvirlaydi.
Atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'basun va tattakhiduna masaniya la'allakum takhludun. Har bitta denizga, har bitta baland joyga bekorchilikdan bir oyat qoldirasizlarmi? Ya'ni qurarasizlarmi kerak bo'lmagan uylarni? Va masoniyalarda orasizlar, xuddi o'lmaydigandaqa. Masoniya deganda bu ishlab chiqarish korxonasida ham shunga ham ta'sir qilingan ekan va fandan ham ta'sir qilingan, tarix qilingan ekan bunga. Abu Dardo roziyallohu anhu Hindga vali bo'lib kelganda mana shu nasihatni qiladi-da. Uyalmaysizlarmi deydi. Ilm ko'tarilib ketyapti, olqolmaysizlar deydi. Bu sahobalar Abu Dardo shu nasihat qilyapti. Sizlardan burungilar sizlardan ko'proq to'plagan edi. Sizlardan ko'proq narsani orzu qilishgan edi. Sizlardan ko'proq qurgan edi. Lekin orzulari g'ururga aylandi, to'plaganlari ziyonga aylandi, qurganlari o'zlariga qabrga aylandi. Haqiqiy davlatda ulamolar 3 ga bo'lar ekan. 3 ta davlat bor ekan. Boylik. Rasmiy boylik kerak bo'ladigan bo'lsa, hayotdagi boylik ekan, o'lim oldidagi boylik ekan va qiyomatdagi boylik ekan. Mana bu qonunga o'tganiga qancha yil o'tganligini Alloh biladi. Lekin biz Alloh Qur'onda zikr qilganligi uchun yashayapmiz. Agar Alloh zikr qilmaganda bularni borligini bilmasdi degan. U puli bilan, u quvvati borligi bilan bir ishlamayapti. Hayotdagi boylik ulamolar aytadi. Allohning toati bilan yashagan odam haqiqiy boy odam. Uni samarasi, o'layotgandagi boyligi la ilaha illalloh bilan o'lishligi. Va mana shu kalamaning samarasi qiyomatda noma'lum amalini o'ng qo'lda olishligi. Alloh taolo shuni nasib qilgan bo'lsa. Va idza batashtum jabbarin. Biror qavm bilan bir urush olib borishsa yoki biror qavmda bir o'zini bir hukmini buzadigan bo'lsa, ularga rahm shafqat qilishmas edi. Chunki ularga bas keladigan qavm o'zi yo'q yer yuzida. Shunaqa zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan tarixda. Zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan. Ya'ni hozir emas ekan. Ularga oxiratni bo'lganligini ko'raylik. Fattaqullaha wa ati'un wattaqul ladzi amaddakum bima ta'malun amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa 'uyun. Xudo alayhisalom qavmga yalanyapti. Ey qavm, sizlar Allohdan qo'rqib itoat qilinglar. Sizlarni ko'rib turgan narsalar bilan quvvatlantirgan Allohdan taqvo qilinglar. Nima bilan quvvatlantirgan edi? Ne'matlar bilan, farzandlar bilan, boyroqlar bilan, buloqlar bilan. Shu kanadan olib Allohga shukr qilaysizlarmi deydi. Har bitta payg'ambar cho'pon bo'lgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keladi, payg'ambar bo'lmagan, magar cho'ponlik qilgan deydi. Hikmat shuki, qo'y boqqan odamda u mana shu jonivordan boqib qolgan odamda rahm shafqat degan sifat foydalanar ekan. Qo'y boqqanga o'tib ketmaysiz, og'izni qiynalmayotsa tashlab ketmaysiz, rahm shafqati bor odam payg'ambar qolaydi. Payg'ambarlarga cho'pon bo'lishning hikmati deb ulamolar. Ana shu maxluqotlarga keyincha rahm shafqat qilishi kerak bu payg'ambarlar. Shuning uchun uyimizda bir ozgina bir jonivorni bo'lishligi, bolalarimizga rahm shafqat degan sifatni tarbiya qilishimizga ko'maklashadigan vosita hisoblanadi. Ne'mat, taraqqiyotda barcha sabablar ularga berilgan edi. Suv, boyroq, farzandlar, mol-mulk, kuch-quvvat, jism, korxonalar. Ya'ni bir inson bolasi olishi mumkin bo'lgan, bir xalq ega bo'lishi mumkin bo'lgan hamma ne'mat bo'lgan ularda. Mana shuncha ne'matni shukrini ado qilishlik o'rniga bu qavm Allohga hamd aytmadi. Bizga berilgan narsa shu berilgan narsani in'om qilgan zotdan to'sib qo'ymaslik kerak. Shuni tushunishimiz kerak. Dadamiz bola topib berdi, bola topib amoratni dadamizni to'qib qilmay qo'ydik. Nima qiladi dadamiz? Topib qo'yadimi? Haq bo'larni topib qo'yganda bizga berilgan ne'mat shu ne'matni bergan zotdan to'sib qo'ygan bo'lsa, bu bizning ziyonimizga berilgan ne'mat bo'ldi. Az bo'lib yetgan narsa ko'p bo'lib mashruh qilib qo'ygan narsadan afzal deyiladi. Ko'p bo'lib Allohdan to'sib qo'ygan davlatdan ko'ra ozroq bo'lgan yetib Allohni eslatgan afzal. Bir insonning hayotda bir kamchiligi bo'lishligi bu bandani kamchiligi emas, minusi emas, plusi. Sababi shu kamchiligiga kimdan so'raysiz? Kasallik bo'lsa Alloh ismini kechqurun uxlamaganda, yetishmovchilik bo'lganda Alloh ismini,
Endi kasalan bo'lmasa, kamchiligingizdan bo'lmasa, Alloh deyishlikka hozir bo'lyapti nazaringizda. Alhamdulillah. Demak, anchuncha hayotdan shikoyat qilmasdan, minglamasdan yashashdan o'rganaylik, birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odam keldi, "Ya Rasululloh, duo qiling, men ham odamlarga o'xshab yashay, men ham jichcha yo'q-yo'q boy bo'lib yashaydi" dedi. Rasululloh nima dedi? "Seni shu kambag'al bo'lib yashaganing yaxshi seni" dedi. Chunki boyib ketsa ko'tara olmasligi mumkin. Ya Rasululloh duo qiling, duo qildi. Nima bo'ldi? Rasulullohning duosi ijobat bo'ladi. Qo'y ko'payib ketdi. Nima bo'ldi? Shaharga sig'may ketdi. Barakat bu Rasululloh duosi. Nima bo'ldi? Zakatga Rasululloh odam jo'natganda zakatga ham bermay qo'ydi. Ko'tara olmay qoldi. Shu odamga kambag'al bo'lgan yaxshimidi yoki boyib ketgan yaxshi bo'ldimi? Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Hazrat Abu Bakr va Umarlar ham Rasululloh olmagan zakatni olmaymiz deb zakatini olib ham olmagan. Savol, qani shu odam? Hozir. Qani shu qo'ylari? Va sabr qilib rozi bo'lib yashagan dedi odamdan qani? Ibrat olaylik. Ibrat olaylik. Demak, insonning qaysi hayoti holati yaxshi? Qanday zo'r bo'lgan yaxshimi yoki kamchiligi bo'lgan yaxshimi degan savol bo'lsa, javob shunaqa ekanki, Alloh o'rtatayotgan bo'lsa, sizga kambag'alligingiz yaxshi. Yo'q, agar sizni qo'lingizda davlat bo'lishiga Alloh bersa, kambag'allik Allohdan to'g'ri qilsa, shun bo'li yaxshi. Hadis qilishga keladi. Bandalarim bor deydi Alloh. Sog'likdan eslaydi, kasallikdan eslamay qo'yadi. Bo'lmasa, bandalarim bor, boylikdan meni eslaydi, kambag'allikdan eslaydi. Va asli biz birovimiz, ana shu to'g'rilarni qatnashimiz. Lekin bitta narsani ana bilamizki, Alloh o'rtatyapti shukurimizda. Besh vaqt ibodatda turibmizmi? Haromdan qilyapmizmi? Degan eng shirin hayot ekan. Lekin shuncha ne'matga ular Allohga shukr aytishligiga osiy bo'lishdi. Mana aytyapmiz-ku, otamiz bola sapsi topib qo'yadi-deyapmiz-ku. Astagfirullah. Fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqq wa qalu man ashadda minna quwwa. Shu darajaga yetdiki, ularning peshanasiga biroz chiqolmay qoldi. Ular ro'parasida daftarlanmay qoldi. Dunyoda shunaqa ko'payib ketdiki, qustirib ketishi aytdiki, kim bizdan quvvat ko'proq deb. Alloh taoladan bu nima bo'ldi bu? Alloh taolaga chaqiruvmi bu? Kim quvvati bizdan ko'ra ko'proq deyish. Hali ana qo'raman, mana qo'raman dunyoda bor-ku. O'zing bitta bir qoplam suvni Alloh bermasa o'zing icha olmaysan. Uxlaganingdan keyin uyg'onolmaysan Alloh bermasa. Sen shu bir zaif bandasan. Lekin da'vo qilasan. Avalam yaraw anna Alloh allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Alloh javob beryapti. Axir ularni yo'ldan bor qilgan Alloh ulardan quvvat yo'qligini bilmaydi bular. Har bitta odamda u ilmdor bo'lsin, xoh u boy bo'lsin, xoh u polvon bo'lsin, amaldor bo'lsin, undan ko'ra balandroq bir zot borligi esdan chiqib qolsa, uni tug'yonga ketar ekan. Albatta nima bo'lish kerak ekan? Patolog bo'lish kerak ekan ustida. Ustida o'zidan ko'ra ulug'roq bir zotni ko'rish kerak ekan inson. Pastdagilar sapga chalaverganda, u to'ydagilar oyog'idan suzib ketib qoladi. Fir'avn qilgan o'zini qavmi hisoblanadi birodarlar. Chunki nima desa xo'p deyishgan, nima desa xo'p oxiri nima dedi? Ana robbukumul a'la. Men sizlarga oliy xudoylarman, ilohiylarman deb oldi. Shuning uchun bir akamiz boyroq yoki bir otamiz haddidan oshib tug'yonga ketayotgan bo'lsa, ana shu farzandlari, ukalari nima qilayotgan bo'ladi unga? G'o'zatay tashlayotgan bo'ladi tandiriga. Allohga kofir bo'lgandan keyin Alloh alayhissalom yubordi. Va ne'mat ziyoda bo'lgan sari qavm kofir bo'laverdi. Alloh taolo Qur'onda mana marhamat qiladi. Astagfirullah. Va ila 'adin akhahum huda. Qala ya qawmi abudulloha ma lakum min ilahin ghayruh. Qavmiga o'zini birodari Hudni yubordik.
U aytdi: "Ey qavm, Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan boshqa iloh yo'q. Afala tattaqun. Qo'rqmaysizlarmi Allohdan?" Va qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahati va inna lanazunnuka min al-kazibin. Qavmni malolari, ya'ni qavmni to'g'lari, qavmni qo'shog'i zo'rlab topilganlari, malolari aytishki, biz seni ahmoqligingni ko'ryapmiz. Biz seni ahmoq deb o'ylaymiz va seni kazzoblardan deb gumon qilamiz. Hud alayhissalom javob berdilarga: "Qala ya qawm, layka li safaha, walakinni rasulun min robbil alamin." Ey qavm, men ahmoq emasman. Men sizlarga Alloh yuborgan payg'ambaraman. Uballighukum risolati robbi va ana lakum nasihun amin. Parvardigorim risolatni yetkazib qo'yibman xolos sizlarga. Va men sizlarga ishonchli nasihat qiluvchiman. Awajibtum an ja'akum dhikrun min robbikum ala rajulin minkum yunzirakum. O'zingizlarning ichingizdan bir odamni sizlarni ogohlantirish uchun Alloh yuborganidan ajabansizlarmi? Vazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh wa zadakum fil halqi basta. Islamislarni Nuh qavmidan keyin sizlarni yeringizga hukmron qilmadimi va jismlarni bir ulkan qilmadimi? Allohning ne'matlarini eslanglar, shoir nazar solsanglar. Alloh ularga bergan ne'matlarini eslab, lekin qavm osiylikda davom etaverdi. وَيَا عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا مُفْتَرُونَ يَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى الَّذِي فَطَرَنِي أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ey qavm, bu qilayotgan ishim uchun sizlardan mukofot so'rayotganim yo'q. Mening mukofotim meni yo'qdan bor qilgan Robbil alaminning zimmasida. Axir aqlingiz yuzmaysizlarmi? Ya'ni meni bu gapirgan gapimdan menga foyda bo'lsa, sizlardan haq so'ramasmidim? Mukofotni Allohdan kutyapman-ku, xolisman deyapti dedi. Davomiga quloq solamiz. Va ya qawmi istaghfiru robbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara va yazidkum quwwatan ila quwwatikum fala tatawallaw mujrimin. Sadaqallohu azim. Ey qavm, sizlar Allohga istig'for aytib, so'ngra unga tavba qilinglar-da, ustingizlarga yomg'irli bulut jo'natadi va quvvatingizga quvvat qo'shadi. Shu yerga e'tibor beraylik. Biz quvvatni ovqatdan istaymiz, biz quvvatni doridan istaymiz, biz quvvatni uyqudan istaymiz. Shunday emasmi? Biz uchun quvvatni boshqa manbasi yo'q. Yedish yurganda yurish xohlaymiz. Chunki ko'proq yaxshiroq ishlaysan. Ko'proq baquvvat bo'lasan. Alloh taolo o'rgatyapti quvvatning manbasi qadaligini. Taqvo qilinglar, quvvatingizlarga nima qiladi? Eskilarni ko'targan ketmonni ko'tarishlarmiydi biz. Ular baquvvat bo'lgan ekan. Sabab bizga o'sha bir mehr bermagan ekan. Allohdan qo'rqib yashagan ekan. Eslaydi ota-bobolarimiz. Allohning bergan kunga rozi bo'lgan ular. Birovga dardini aytmagan aytdan shikoyat qilib. Ibodatni beshar qilgan, mana shu dinga qattiq siqilgan dardan ibodat qilgan, nima qo'yadi? Ro'zada bir yegan hech narsa yo'q, ketmonni arabiy sudini deyapti, og'zini ochib qo'yib ketavergan deydi. Aqling bovar qilmaydi. Bizning aqlimiz bovar qilmaydi. Alloh deyapti, ular nimaga baquvvat bo'lganligini. Nima sabab bo'lyapti? Hozirgi yoshlar avvalgilarda emas. Hozirgilar zaif, avvalgilar o'zi insonni kishiga haq ekan. Endi Allohdan uzoqlashdan ko'ra Allohdan quvvati. Ali roziyallohu anhu ana shu qasrni qalqon ibnasin davrni sug'urib qalqon qo'ygan bo'lsa hayron bo'lmaslik kerak ekan. Chunki ularda hayot taqvo bo'lganda. Mana shu o'rinda mana taqvoga aytyapmiz, taqvoga ulamolar bir qancha bir ta'riflar berishganda shuna bittasini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Imom Faqih rahimahulloh aytadi, Allohdan qo'rqayotganligingizni, taqvo qilayotganligingizni 7 alomati bor deydi. Diqqat qiling. Shu 7 alomat bo'lsa, bir inson Allohdan qo'rqayotganligi, unda taqvo borligining bir alomati ekan. Birinchisi, insonda tilida bilinadi taqvo. Tilini kizdan, g'iybatdan, oshchi so'zlardan tiyayotgan bo'lsa, tilini Allohning zikri bilan ovora qilayotgan bo'lsa,